Assalomu alaykum, Amirbek avtokanali hurmatli obunachilari. Mana bugun 2026-yil 18 aprel sanasida navbatdagi pritsepimiz vodiyga доставка ga ketmoqda. Buni размер lariga keladigan bo'lsak, размер lari 2.30 ga 1.30 размер dagi reshetkali pritsepimiz bo'lib, buni мост lari буровой труба qilib berganmiz. Ikkita amortizator, ikkita 52 ressorlardan qo'yib berganmiz. Парков, электромонтаж hammasi har doimgidek o'z ichiga. Mana stikerlarini ham qo'shib berganmiz. Mana shu справка si. Xo'p, kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsangiz, lokatsiyasini ham tashlab beramiz. 12 ta viloyatga доставка miz ham mavjud kelishilgan holda. 3 oydan 6 oy, 12 oygacha kreditga ham bo'lib to'lashga qilib beramiz. Mana, aziz obunachilar, yuklangan jarayoni ehtiyotlab, furaga yuklab доставка mizga ketyapti hozir, Xudo xohlasa. Kimga shunaqangi sifatli доставка xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Sizlarga ham доставка qilib beramiz. 12 viloyatga доставка miz mavjud kelishilgan holatda.